Xalqaro kosmik stansiyasi. Insoniyatning eng muhim kosmik forposti. Og'irligi 420 tonna va futbol maydoni kattaligidagi bahaybat qurilma yerdan o'rtacha 410 km balandlikda erkin tushish holatida bo'lib, har lahzada yerning tortishish kuchiga qarshi chiqadi. Insoniyatning ilmiy, konstruktorlik va mubolag'asiz muhandislik inshoati manaki 22 yildan beri 1 soniyada 7.6 km tezlikda yer orbitasi bo'ylab harakatlanmoqda. Stansiya taxminan 90 daqiqada yer atrofini bir marta aylanib chiqadi. Bu kuniga deyarli 16 ta, yiliga 5657 ta aylanishdir. Bugungi kunga qadar u yer orbitasida 120 mingdan ortiq aylanishni amalga oshirgan. Uning ekipaj a'zolari esa 200 martadan oshiq ochiq kosmosga chiqishgan. 1998 yil 20-noyabrda Xalqaro kosmik stansiyasining birinchi elementi orbitaga chiqarilgan edi. Ushbu tadbir chinakam global loyihaga aylandi va siyosiy qarama-qarshiliklar, iqtisodiy qiyinchiliklar hamda ijtimoiy o'zgarishlarga qaramay insoniyat uyg'unlikda ishlay olishi, qiyinchiliklarni yengishi va murosaga kelishib, samarali ishlashi mumkinligi isbotlandi. Loyiha 14 ta mamlakatni o'z ichiga oladi. Bu AQSh, Rossiya, Yaponiya, Kanada, Yevropa kosmik agentligi a'zolari, Belgiya, Germaniya, Daniya, Ispaniya, Italiya, Niderlandiya, Norvegiya, Fransiya, Shvetsiya va Shvetsiya mamlakatlaridir. Bu insoniyat tomonidan eng qimmat ilmiy loyihadir. Uning qurilishi va ekspluatatsiyasining qiymati yuzlab milliard dollarni tashkil etadi. Demak, usfakt kanalining qadrli tomoshabinlari. Bugungi videoyimiz insoniyatning ushbu buyuk ilmiy va texnik yutug'i haqida bo'ladi. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Xalqaro kosmik stansiyasi bizning global orbital uyimizdir. U yerda odamzod global muammolarni hal qiladi hamda kosmosga keyingi qadamlarni qo'yish uchun tajribalar o'tkazadi. Odamzod faqatgina tajriba almashish va hamkorlik bilan ana shunday ulkan loyihalarni ishlab chiqishi mumkin. Xalqaro kosmik dasturining bosh menejeri Kirk Shayerman. Ilk kosmik stansiya 1971 yilda Sovet Ittifoqi tomonidan orbitaga uchirilgan bo'lib, u Salyut 1 deb nomlangan. Unga Soyuz eltuvchi kosmik kemasida orbital stansiyaga ekipaj olib chiqilgan. Biroq ilk urinishda fazogirlar kosmik kemani stansiyaga o'zaro tutashtira olishmadi va fazogirlar maqsadlarga yeta olmay yerga qaytib tushdi. Ikkinchi urinishda boshqa bir tarkibli ekipajning omadi chopdi. Fazogirlar orbital stansiyaga o'tishga muvaffaq bo'lishdi. Stansiyada o'sha ekipaj naq 23 kun mobaynida faoliyat ko'rsatdi. Bu o'sha zamon uchun ko'z ko'rib, quloq eshitmagan hodisa, jahon rekordi sanalardi. Biroq rekordchi fazogirlarga afsuski yerga qaytish nasib qilmadi. Stansiyani tark etib, yerga qaytish jarayonida ekipaj o'tirgan kabina korpusida yoriq paydo bo'ldi va germetiklik yo'qolib, kosmik kemaning ekipaji fojiali tarzda halok bo'ldi. AQSh tomonidan ishlab chiqarilgan ilk kosmik stansiya esa 1973 yil 14-mayda ishga tushirildi. Skylab deb nomlangan stansiyada 3 ta ekspeditsiya o'z tadqiqotlarini o'tkazishga muvaffaq bo'ldi. Biroq bir necha yildan so'ng NASA Skylab'ning boshqaruvini yo'qotib qo'yadi va buning oqibatida stansiya Hind okeani hamda uning ayrim qismlari Avstraliyaga qulab tushadi. 1986 yil 19 fevralda Sovet Ittifoqi Mir kosmik stansiyasini orbitaga chiqaradi. Bu tarixdagi birinchi ko'p modullik stansiya edi. Ushbu orbital stansiya 15 yil insoniyatga xizmat qildi va juda ko'plab sonli, ko'p millatli fazogirlar uchun kosmik boshpana vazifasini o'tadi. Uning bortida juda muhim ilmiy tadqiqotlar olib borildi va sun'iy yo'ldoshlar aloqasi, navigatsiya hamda sun'iy yo'ldosh televizion uzatmalariga oid bir necha muhim texnik masalalar hal qilindi.
Ammo xalqaro kosmik stansiyasining ishga tushirilish munosabati bilan Rossiya stansiyasiga deyarli talab qolmadi. Unga texnik xizmat ko'rsatish o'ta qimmat bo'lganligi sababli 2001-yilda muddatini o'tab bo'lgan Mir kosmik stansiyasi Tinch okeani hududiga yerga qaytib tushirildi va Ummon tubiga cho'ktirib yuborildi. Xalqaro kosmik stansiyasining g'oyasi ilk bor 1984-yilda AQSh prezidenti Ronald Reagan tomonidan qo'llab-quvvatlangan. Qo'shma Shtatlar, Yevropa kosmik agentligi, Kanada va Yaponiya birgalikda orbital stansiyani qurishni loyihalashtirdi. Ammo hisob-kitoblar loyihani juda qimmatga aylanishini ko'rsatgani uchun dasturni boshlashga hech kim shoshilmagan. Shu bilan birga 1990-yillarning boshlarida Rossiya ham Mir 2 stansiyasini qurishni rejalashtirgan edi. Ammo SSSRning qulaganidan keyin iqtisodiy qiyinchiliklar sababli Rossiya ham buni amalga oshira olmasdi. Bugun biz ajoyib lahzalarni boshdan kechirmoqdamiz. Rossiya biz bilan qurol va kosmos poygasida bellashish o'rniga bizga yangi kosmik stansiyani qurishda yordam beradi. 1992-yilda AQSh prezidenti Bill Clinton. Natijada mamlakatlarning birgalikdagi sa'y-harakatlari bilan orbital kosmik stansiyasini qurishga qaror qilindi. 1993-yildan boshlab stansiyaning rasmiy nomi Xalqaro kosmik stansiyasi deb nomlandi. 1998-yil 29-yanvarda Rossiya, AQSh, Kanada, Yaponiya va Yevropa kosmik agentligi mamlakatlari Xalqaro kosmik stansiyasini qurish to'g'risidagi shartnomani imzoladilar. Xalqaro kosmik stansiyasini qurish uchun ruslar Mir 2 orbital stansiyasini yig'ish uchun mo'ljallangan ulkan modullardan foydalanishga qaror qilishdi. 1998-yil 20-noyabrda Rossiyaning Proton-K raketasi Baykanur kosmodromidan uchirilib, Xalqaro kosmik stansiyasining Zarya deb nomlangan 13 metrlik boshqaruv modulini orbitaga olib chiqdi. 7-dekabr kuni Amerikaning Endeavour shuttle Unity modulini unga yetkazib beradi. 3 kundan so'ng modullar birlashtirilib, ular orasidagi lyuk ochiladi hamda ikki mamlakat kosmonavtlari Sergey Krikalyov va Robert Kabana stansiyaga kirishadi. 2000-yil 26-iyulda yana bir Zvezda deb nomlangan xizmat ko'rsatish moduli stansiyaga tutashtiriladi. O'sha yilning 2-noyabrida esa Rossiyaning Soyuz TM-31 kosmik kemasi Xalqaro kosmik stansiyasiga birinchi asosiy ekspeditsiya ekipajini yetkazib beradi. Aynan shu kundan boshlab kosmonavtlarning stansiyada doimiy qolish muddati boshlanadi. O'sha paytda Xalqaro kosmik stansiyasi 3ta moduldan iborat bo'lib, ularning har biri bitta kichik xonaning o'lchamiga teng edi. Bugungi kunda bu futbol maydoniga teng ulkan kosmik laboratoriyadir. Xalqaro kosmik stansiyasining qurilishi modullik prinsipiga asoslanadi. Bir necha yillar davomida Xalqaro kosmik stansiya Rus va Amerika hamda Yaponiya va Yevropaning modullarini ketma-ket orbitaga yetkazilib, tutashtirish orqali qurilgan. Hozirda Xalqaro kosmik stansiyasi 15ta asosiy modulni o'z ichiga oladi. Ruslarning 5ta: Zarya, Zvezda, Pirs, Poisk, Rasvet, NASA'ning 7ta: Unity, Destiny, Quest, Harmonia, Tranquility, Kupala, Leonardo. Bundan tashqari Yevropaning Columbus, Yaponiyaning Kibo va Amerikaning Bigelow Aerospace xususiy kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan eksperimental BM modullari Xalqaro kosmik stansiyasini tashkil etadi. 2021-yilda Rossiya Nauka deb nomlangan yangi 25 tonnalik ko'p funksionalli laboratoriya modulini Xalqaro kosmik stansiyaga ulashni rejalashtirgan. U hozirda ishlab turgan Pirs modulining o'rnini bosishi kerak bo'ladi. Xalqaro kosmik stansiyasining yagona energiya manbai quyoshdir. Maxsus panellar quyosh nurini ushlaydi va elektr energiyasiga aylantiradi. Stansiyadagi shartli rozetkalarda doimiy voltaj 28 voltni tashkil etadi. Ekipaj a'zolari barcha aloqa turlaridan foydalanishlari mumkin. Stansiyada telefon, internet, radio aloqalari mavjud. Umuman olganda stansiya eng zamonaviy texnik va aloqa tizimlari bilan jihozlangan. Shu
Shunga qaramay, xalqaro kosmik stansiyasidagi kosmonavtlar jamoasi bir necha oy davomida aql bovar qilmaydigan qiyinchiliklarga duch keladi. Ya'ni ular gravitatsiya, kun tartibining buzilishi hamda radiatsion nurlanish sharoitida ishlaydi va yashaydi. Bu sharoitlarda uxlash, ovqatlanish va oddiy fiziologik ehtiyojlarni qondirish katta muammolar keltirib chiqaradi. Uzoq vaqt davomida nol tortishish kuchining inson tanasiga ta'siri oqibatida mushak massalarining yo'qolishi, suyak zichligining pasayishi, ko'rish va tan bilish xususiyatlarini pasayishiga olib keladi. Astronavtlarga 5-6 oylik kosmik missiyadan so'ng suyak zichligini va mushaklarni tiklash uchun bir necha yil vaqt talab qilinadi. Kun davomida ekipaj a'zolari ulkan nurlanish dozasini, ya'ni 1 millizivert miqdorida radiatsion dozasini oladilar. Bu yerdagi odamlarning 1 yil ichidagi nurlanishiga tengdir. Bugungi kunda xalqaro kosmik stansiyasiga ekspeditsiyalar guruhini faqat 2 kema, ya'ni Rossiyaning Soyuz kemasi hamda Elon Musk boshchiligidagi SpaceX'ning Crew Dragon kemasi muntazam parvozlarni tashkil qila oladi. Yilning 15-noyabr kuni xalqaro kosmik stansiyasida Crew Dragonning yana bir muvaffaqiyatli uchirilishi va tutashuvi amalga oshirildi. Kema bortidagi 4 nafar astronavt hozirda xalqaro kosmik stansiyasida faoliyat olib borayotgan 64-chi ekspeditsiya a'zolariga qo'shildi. Xalqaro kosmik stansiyasining ekipaji doimo o'zgarib turadi. Stansiyaga 2, 3 yoki 4 ta kosmonavtlar yetkazilgandan so'ng, oldingi ekipaj o'z ishlarini keyingilarga topshirib, qaytib keladi. Bir ekspeditsiyaning davomiyligi 6 oyni tashkil qiladi. Jami bo'lib, bugungi kungacha xalqaro kosmik stansiyasiga 19 ta mamlakatdan 242 kishi tashrif buyurgan. Ko'pchilik xalqaro kosmik stansiyasi nima uchun kerakligini va astronavtlarning u yerda nima qilishlarini bilishmaydi. Bir ko'rishda go'yo ular mikrogravitatsiya sharoitida shunchaki uchib yurib, zavqlanayotgandek tuyuladi. Biroq xalqaro kosmik stansiya ilmiy laboratoriya hisoblanadi. Boshqa laboratoriyalar singari unda turli eksperimentlar va tadqiqotlar o'tkaziladi. Faqat ushbu tajribalar kosmosda, ya'ni mikrogravitatsiya sharoitida o'tkaziladi. Stansiyada maxsus kosmik sharoitlarni talab qiluvchi tajribalarni mikrogravitatsiya, vakuum, yer atmosferasi tomonidan zaiflashmagan kosmik nurlanish tajribalarini o'tkazish stansiyaning asosiy maqsadlaridan biri. Ular turli xil asboblarning kosmosdagi xatti-harakatlarini o'rganadi, suyuqlik harakatlari va o'zaro ta'sirini, mikrogravitatsiyada bakteriyalar hayotini va boshqalarni tahlil qiladi. Tadqiqotning asosiy yo'nalishlari biologiya, shu jumladan biomeditsina, biotexnologiya, fizika, astronomiya, kosmologiya va meteorologiya hamda so'nggi yillarda robototexnika bo'lib kelmoqda. Xalqaro kosmik stansiyasidagi astronavtlar hafta davomida qat'iy jadval asosida ishlaydi. Ular deyarli har doim 8,5 soat uxlaydi. Kuniga 2,5 soat majburiy jismoniy mashqlar bajaradi, ovqatlanishadi hamda tajribalar ustida kuniga 9 soat dam olish kunlarisiz ish olib boradi. Ushbu maqsadlar uchun xalqaro kosmik stansiyasi 5 ta maxsus ilmiy modulga ega. Amerikaning Destiny, Yevropaning Columbus, Yaponiyaning Kibo, shuningdek 2 ta rus kichik tadqiqot modullari: Poisk va Rasvet. Tadqiqotlarning aksariyati kosmosni yanada zabt etish va boshqa sayyoralarda bazalar yaratish uchun zarurdir. Ko'p yillar davomida stansiya muntazam ravishda tanqid qilinmoqda. Avvalo, bu xalqaro kosmik stansiyasining sarflayotgan haddan tashqari yuqori xarajatlari bilan bog'liq. Qo'shma Shtatlarda ko'plab mutaxassislarning ta'kidlashicha, xuddi shu mablag'ni yerdagi ilmiy loyihalarga yoki uchuvchisiz parvozlarga sarflash ancha foydali bo'lardi.
Misol uchun, kosmosga uchmasdan ham mikrogravitatsiyani yaratish mumkin va bu ancha arzonga tushadi. Ushbu olimlarning fikricha, xalqaro kosmik stansiya bo'yicha tadqiqotlarning aksariyati 2-darajali xarakterga ega va faqat stansiyaning mavjudligini asoslash uchun amalga oshiriladi. Shuning uchun ko'p yillar ular tomonidan xalqaro kosmik stansiyasini yo'q qilish kerakligi taklif etiladi. Biroq, bu stansiyaning qurilishiga katta kuch sarflangan. Agarda odamzod bu stansiyadan voz kechsa, yaqin yillarda uning boshqa bunday stansiyani qurish imkoniyati bo'lmaydi. Kosmik parvozlar, kosmik texnologiyalarni rivojlantirish va ilmiy natijalar tajribasi nuqtai nazardan xalqaro kosmik stansiyasi insoniyat uchun muhim ahamiyatga ega. U bilan insoniyat kosmosda ulkan inshootlarni qurishni, kosmosda uzoq vaqt yashashni, paydo bo'lgan turli xil muammolar va hodisalarga yechim topishni o'rganmoqda. Qolaversa, kosmik tadqiqotlar bizning kundalik hayotimizga ham ta'sir ko'rsatadi. Axir atrofimizdagi juda ko'plab ixtirolar kosmos uchun o'tkazilgan ilmiy tadqiqotlar va texnologiyalar tufayli mavjuddir. Ushbu tajribalarning davom etishi odamzod uchun juda muhim.